Sohqiron Amir Temur, Ibn Sino, Abu Rayhon Beruniy nomlarini eshitishimiz bilan qalbimizda allanechuk faxr hissi uyg'onadi. Bu allomalarimizga beshik bo'lgan ser quyosh diyorda yashash esa aslida eng oliy baxtimizdir. O'z ishini boshlagan O'zbekiston madaniy merosi yangi Renesans poydevori mavzuidagi xalqaro kongress yurakdagi bu ishonch va iftixor tuyg'usini yana ham boyitdi. Мы стоим на пороге третьего Ренессанса. Если вникать в суть подписанных в последние годы законов, указов, постановлений президента Узбекистана о развитии, посвящении науки и образования, утвержденных государственных программ, выдвинутых новых инициатив, то ни у кого не возникает сомнений в том, что следующим центром Ренессанса посвящения является именно Узбекистан. Mazkur anjumanda dunyoning 46 ta mamlakatidan 200 ga yaqin olim va mutaxassislar ishtirok etishdi. Bizning madaniyat sohasidagi juda katta bir qadamimiz sababi biz shu vaqtgacha O'zbekistonning ichidagi madaniy yodgorliklarimizga ancha e'tibor qaratgan edik. O'rta Osiyodagi madaniy yodgorliklarimizga, lekin mamlakatdan tashqarida dunyo bo'ylab mamlakatimizga oid, O'zbekistonga oid qanday yodgorliklar bor, qanday madaniy boyliklar bor, bular bilan bog'liq ma'lumotlar oz edi. Mesela ben uzun kolozmalar boyunca şoğullanamam, lakin Uzbekistan'ın taşkardaki kolozmalar hakkında çok nasıl bilmezdim. Bana bu naismi, hazırdaki Uzbekistan ammavi vakbarat vasıtaları taşkiratını bu kılıyatken işe cüde kette bir iş. Bana 50 de kitap çıkarıştı, dünyada ne var, kayırdı kendi bizim yadgarlığımız saklanıyordu, kolozmalarımız, mimari yadgarlıklarımız, tekstil, işte, resimler ve hakeza. Bu cüde kette bir iş. Biz shu qadar dunyoda o'zimizni boyliklarimiz borligini kam bilardik. Endi bu juda ham bir foydali bo'ldiki, ular haqida ma'lumotimiz bor va ilmiy ishlarimizda olib borgan tadqiqotlarimizda bular juda katta bir foyda beradi deb o'ylayman. Markaziy Osiyo dunyo sivilizatsiyalari chorrahasida. Mazkur kongressning nomlanishi o'ziyoq insonni jalb qiladi. Bir e'tibor beringa, O'zbekiston madaniy merosi yangi Renessans poydevori. Yurtingizda madaniy merosni saqlash, yoshlarga buning ahamiyatini tushuntirish ishlari bir maromda ketayotganini hammamiz ko'rib turibmiz. Bu boradagi sa'y-harakatlar e'tirof va maqtovga loyiq. Men oxirgi marta 1994-yili Toshkent shahrida bo'lgan edim. O'shandan buyon olamshumul o'zgarishlar sodir bo'lganiga guvoh bo'lib turibman. Bularning barchasi davlatingiz rahbari Shavkat Mirziyoyevning sa'y-harakatlari natijasidir. Bugungi tadbirga qaytadigan bo'lsak, o'zbek elining buyuklari nomi hech qachon o'lmaydi. Chunki o'zbek xalqining milliy qadriyatlarini saqlovchi ulug'lari, ziyolilari bor. Aslida esa biz turkiy xalqlarning allomalarimiz ham bir. Zahiriddin Muhammad Bobur, Jaloliddin Rumiy, sanayversak adog'i yo'q. Demakki, madaniyat chegarani bilmaydi. Xalqaro madaniy forumi va madaniy meros haftaligi doirasidagi tadbirga tashrif buyurganlar necha ming yillardan buyon saqlanib kelinayotgan osori atiqalar, nodir qo'lyozmalar bilan tanishishdi. Bir zum bo'lsa-da o'sha davr hissini tuyishdi. Har qanday zamon o'zgarishlarga qaramasdan, hatto suronli zamonlarda qatag'onlar, qora bulutlardan keyin ayniqsa biron maktab, biron aniq qo'llab-quvvatlash bo'lmasa ham ustoz shogird an'analari tufayli buyuk ajdodlarimizning ma'naviy merosi bugungi kungacha yetib keldi. Aynan bugungi anjuman ham buni e'tirof anjumani hisoblanadi. Bu ustozlarning mehnati, sharofati tufayli biz mana bunday sayrab turishlarimiz ham ustozlarning zahmatkash mehnatlarining samarasi, duolari bilan ustoz shogird an'analari tufayli Qur'on yozuvini bugungi kungacha Alloh nasib qildi. Mana endi shogirdlarga yetkazyapmiz, qo'lyozmalar tayyorlab. Soat sayin rivojlanib borayotgan mamlakatimizdagi yangi Renessans taraqqiyotning muhim davrini boshlab berdi. Aytish joizki, ushbu jarayonga tayyorgarlik ishlari alohida mas'uliyat bilan olib borildi. Bunga juda ham katta komanda ishladi, juda ham katta komanda. Uyqusiz tunlar, hamma ertalab to'g'ridan kechasigacha ishlab, chet eldan mehmonlarni taklif, shuncha narsani organizatsiyasi bunga katta-katta mehnatlar ketdi. Shu bugun yetib kelganimizda hamma juda ham xursand. Tashkillashtirish ishlarida detalizatsiya muhim hisoblanadi. Har bitta detal, tarqatiladigan materiallardan, dokladlar, temalar, sessiyalarning konstitutsiyasi, har bitta gapiriladigan mavzularga juda ham katta e'tibor berildi. Kongress unumli, hammaga qiziq va foydali o'tishi uchun.
O'zbekistonda ota-bobolarimizdan o'tib kelayotgan buyuk merosni saqlash, ommalashtirish bu albatta millatning umrboqiyligini ta'minlaydi. Xalqning o'ziga xos jihatlari ham ana shunda. Dastlabki kuni o'tkazilgan seminar, o'zaro muloqotlar, fikr almashinuv, kitob taqdimotlari, bularning barchasi yuqoridagi fikrlarni yana bir marta isbotladi. Bu albomda Türk sultonlari uchun maxsus ko'chirtirilgan bezakli, miniatyuralı, demak nimalari ham kiritildi. Haligi qo'lyozmalari ham kiritilgan. Bu albom iki qismdan iborat o'zi. Birinchi qismida o'sha o'zbek va turk olimlari tomonidan shu Ibn Sino hayoti va faoliyatiga bag'ishlangan maqollar o'rin olgan. İkinci kısmı katalog kısmı hisoblanadi. Katalog kısmı ham o'sha Ibn Sino ijod etgan sohalar. Tabobat, falsafa, mantiq, adabiyot, tafsir, ilohiyot, kalom fanlarga bo'linib, bu fanlarga atalgan Ibn Sino asarlar qo'lyozmalari berilgan. Poytaxt Toshkent shahrida bo'lib o'tayotgan kongress mehmonlari kuzning yana bir salqin oqshomini o'ziga xos taassurotlar bilan o'tkazishdi. Skripkaning dilni xushnud etuvchi ohanglari ularni to'kin dasturxon va chiroyli davra tomon chorladi. Kechaning badiiy qismi unutilmas lahzalar bilan qalblarga muhrlandi. O'zbekiston xalq artisti, sevimli xonandamiz Farruh Zokirov ijrosidagi o'lmas qo'shiqlar yangradi. Doirachilar chiqishlari milliy ma'naviy merosimiz ahamiyatini yuraklarga singdirdi. Barcha millat raqslari esa yurtimizda o'zaro totuvlik, do'stlik, hukmronlik qilayotganligini yana bir marta anglatdi. Jarayon bilan dasturimizning kelgusi sonlarida tanishtirib boramiz.